ko'z oldimda o'sha dengiz va qirg'oq, o'sha suvlar goh qaynar, goh shivirlar, o'sha qushlar dengizlarni quchoq parvoz qilar, ufqlar intilar. O'tdi qancha zamon ko'z yumsam, sochlarimga oralabdi qancha oq, lekin mening yuragimda hozir ham sening sevging u chog'idan to'laroq. Nafis chay qaladi bir tup namatak. Yuksakda shamolning belanchagida quyoshga ko'tarib bir savat oq gul viqorla o'shaygan qoya labida nafis chay qaladi bir tup namatak. Mayin raqsiga hech qoniqmas ko'ngil, vahshiy toshlarga ham u berar fusun. So'nmaydi yuzida yorqin tabassum, yanoqlarni tutib oltin bo'lsa chun, quyoshga tutadi bir savat oq gul. Poyida yig'laydi kumush qor yum yum, nafis chay qiladi bir tup namatak. Shamol injuvlarni separ chashmadek, boshida bir savat oq yulduz chechak, nozik salomlari naqadar mas'um. Tog'lar havosining firuzasidan mayin to'lnadi butun niholi, vahshiy qoyalarning ajib ijodi, yuksakda raqs etar bir tup namatak, quyoshga bir savat gul tutib xursand. Oy menga hamqadam, sokin yuramen, sog'aysam bir qozamen to'yib, hislarga qalbimni qo'shib yozamen. Kechalar yurur men telpaday xorib, boshimda oy borur menga hamqadam, xayollar uchadi mash'alday yonib, to'yib yozajak men bir kun sog'aysam. Oybekning she'rlari bamisin nigoh, bu nigoh asrorin yo'qdir poyoni, xuddi bo'lmagandek maysaga izoh, yo'q Oybek she'rining to'la bayoni. Oybek bu maysaga cho'kkan bujurtosh, hayratdan yorilib yorilib ketgan Oybek, bu daraxtzor ustida quyosh nuri to chumoli ko'ziga yetgan Oybek, bu ulkan bir chorbog' ostida yovvoyi uzumzor oralab titroq quyosh tangalari o'ynab sirtida birdan yorug'likka chiqqan sho'x irmoq. Oybek bu og'riqni qari tol kabi yurakning tubida asragan so'zlar barcha hasratini jim turib labi eng yaqin do'stiga so'zlagan ko'zlar. She'r faqat qush tili degandi shoir, quloq tutib quvnoq sho'x tovushlarga, boshida rutubat qilganda qahr u tilin qaytarib berdi qushlarga. She'r yulduz kiprigi degandi Oybek, o'zi kiprig edi O'zbekistonga, so'ngidan boshida so'narkan osmon, shoir ko'zlarini berdi osmonga.